bismillahi vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Qurbonlik qilmoqchi bo'lgan odam, ya'ni qurbonlik niyatidagi odam soch soqoli va tirnoqlaridan olmaslik kerakmi degan savol. Bu haqda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan Imom Muslim Ummu Salama onamizdan rivoyat qilgan hadisda aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Kimki agar qurbonlik qilish niyati bo'lsa, ya'ni hadisni ma'nosini aytaman. Kimki agar qurbonlik qilishlik niyati bo'lsa va Zulhijja oyini ko'rsa, Zulhijja oyi kirsa, tirnoqlardan va sochlardan hech bir narsani olmasin" deganlar. Demak, mana shu hadis bilan qurbonlik niyatidagi bo'lgan kishi tirnoqlarini va soch soqollarini olmasligi bu sunnat bo'ladi. Vallohu a'lam.